Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Men o'zbeklar qishloq xo'jaligi mahsulotlari kollektiv kafedrasi assistenti Jumayeva Azizaman. Bugun sizlar bilan umumiy entomologiya va zoologiya fanidan quyidagi 6-chi mavzuda mashg'ulotimizni o'tamiz. Bugungi mavzuyimiz polyuskalar yoki yumshoq tanliklar tafsiloti. Mavzuyimiz 4 rejadan iborat. Birinchi rejamiz polyuskalar tipiga umumiy tafsil. Ikkinchi rejamiz ikki pallali polyuskalar sinfi bilan tanishuv. Uchinchi rejamiz qorinoyoqli molyuskalar sinfi bilan tanishuv va to'rtinchi rejamiz bosh oyoqli molyuskalar sinfi bilan tanishuv. Molyuskalarni o'rganadigan fan molakologiya deb ataladi. Hozirgi kunda molyuskalarning turi o'zgarib turadi, ya'ni 50 mingdan 150 minggacha o'zgarib turadi. Bunday bo'lishining sababi ayrim manbalarda bitta turlar bir necha marotaba qayd etilgan yoki bo'lmasa, bundan tashqari molyuskalarni 35 mingdan ortiq qazilma turlari ham aniqlangan. Molyuskalarning tanasi bo'g'imlarga bo'linmagan bo'ladi, ya'ni tanasi segmentlashmagan bo'ladi. Bundan tashqari molyuskalar tanasida chig'anoqlar bo'ladi. Bu chig'anoqlar 3 qavatdan tashkil topgan bo'ladi. Bunda birinchi qavatda bu o'sma moddadan iborat bo'ladi. O'rta qavat ohak qavat hamda ichki qismi esa yaltiroq sadaf qavatdan iborat bo'ladi. Bundan tashqari okean hamda dengizlarda yashovchi molyuskalarning chig'anog'i nisbatan qalinroq bo'ladi. Chuchuk suvlarda yashaydigan molyuskalarning chig'anog'i esa yupqaroq bo'ladi. Quruqlikda yashovchi molyuskalarning esa chig'anog'i kamroq bo'ladi yoki bo'lmasam bo'lmasligi ham mumkin. Parazit molyuskalarning esa chig'anoqlari yo'qolib ketgan bo'ladi. Bu tasvirda molyuskalarni turli xil turlari tasvirga keltirilgan. Misol uchun mana bu tasvirlarda ikki pallali molyuskalar sinfiga kiruvchi molyuskalar keltirilgan. Bundan tashqari mana qornoyoqli molyuskalar sinfiga kiruvchilar turlari keltirilgan. Shuningdek bosh oyoqli molyuskalar sinfiga kiruvchi turlari keltirilgan. Molyuskalar haqiqiy dengiz hayvonlari bo'lib, kichik suvlarda ham yashaydi. Bundan tashqari bitta sinf vakillari, ya'ni gastropoda sinfining vakillarini ayrim bir necha yuz turigina esa mana shu quruqlikda yashashga moslashgan bo'ladi. Molyuskalar sistematikasi an'anaviy liniya klassifikatsiyasi bo'yicha 7 sinfga bo'linadi. Bular birinchisi aglokarpora sinfi, ikkinchisi fitonlar sinfi, uchinchisi monoglokarpora sinfi, to'rtinchisi gastropoda sinfi, ya'ni qornoyoqli molyuskalar sinfi deb ataladi. Beshinchisi cephalopoda sinfi, ya'ni bosh oyoqli molyuskalar sinfi deb ataladi. Oltinchisi bivalviya sinfi, ya'ni ikki pallalilar sinfi, ya'ni ikki pallali molyuskalar sinfi deyiladi. Va nihoyat yettinchisi scaphopoda sinfi, ya'ni kurakyaroqli molyuskalar sinfiga bo'linib ketadi. Mana shu molyuskalar sinfi vakillaridan eng asosiy sinflari bular qornoyoqli molyuskalar, ya'ni gastropoda sinfi, undan tashqari ikki pallali molyuskalar, ya'ni bivalviya sinfi hamda bosh oyoqli molyuskalar, ya'ni cephalopoda sinfi vakillari hisoblanadi. Va bugungi mavzuyimizda mana shu 3 sinf vakillarini sanab o'rganamiz. Ikki pallalilar lotincha nomi bivalviya deb ataladi. Ikki pallalilarning chig'anog'i ikkita palladan tashkil topganligi uchun ikki pallalilar sinfi deb ataladi. Ikki pallalilarning tanasining uzunligi bir necha millimetrdan hattoki 1.5 metrgacha yetishi mumkin. Bundan tashqari ularni og'irligi 30 kilogramm, vazni esa 200 kilogrammgacha ham bo'lishi mumkin bo'ladi. Ularni ikki pallalilarning boshi bo'lmaydi. Tanasi katta hamda oyoq qismidan tashkil topgan bo'ladi. Ayrimlar esa oyoqlar hattoki reduksiyalangan, yo'qolib ketgan ham bo'lishi mumkin. Ya'ni ustritsa, midiya kabilarda oyoqlar reduksiyaga aylanib ketgan bo'ladi. Bundan tashqari molyuskalarni sinfiga, mana shu ikki pallalilar sinfiga 20 mingdan ortiq tur kiradi. Ular asosan dengizlarda, kichik suvlarda hayot kechirishadi. Yerlarda ham hayot kechirishi mumkin bo'ladi. Ikki pallali molyuskalar sinfining tipik vakili bu baqachanoq hisoblanadi. Baqachanoqni kattaligi 20
açının malüsikasının taşkı tutuluşunu tasarı getirilir. Üst kısmı, kohandı, mümkısımı, modunu ibaret bulur. Çıganın orta kısmı ise ahakten taşkı tutulurken bulur. İçki kısmı ise yaldırak sadakta taşkı tutulurken bulur. Bundan taşkarı, bu bak açının, çıganın üst kısmındaki malüsikasının kohandı, yarım halkasının şekildeki çizikleri bulur. Bu eski çizikleri bana şu bak açının ilgoşlarını ifade edilir. Demek, bana şu baka çanağını, çanağının üstündeki bana şu çizikleri kançalık köp olsa, bunun yaşını şunçalık yukarı ekenliğini köse verdi. Baka çanağ, asasen, bu tasmada görüşümüz gibi çift tutuluş getirilgen, tanası geldi, hem de oyağıdan taşkil topgen buladı, bana o kısmı çıkıp durgen çift kısmı, oyağı saklanadı. Bundan taşkarı, çanağının pasiyen pasiyen kısmında mantiyen, deri bulması uğrak duradı. Maksiye kısmı saplanadı. Baka çanak asasen jabralar orkali nefes oladı. Bana bas kısmında kiriş sifonu oladı, yani kiriş naya saplanadı. Yukarı kısmında ise çıkarış sifonu oladı, yani çıkarış naya saplanadı. Baka çanak asasen suğunu filtrelap basplanadı. Misal getirip otamız, ana şu kiriş sifonu orkali kirgen su jabra yukadı ve jabranı yuvadı. Bu yerde jabranın kirgen su orkali nefes oladı. Kislorod oladi. Suv bilan birgalikda har xil suvotlari, bundan tashqari mayda bir hujayrali hayvonlar ham kiradi va og'iz orqali ichakka tushadi. Suvni esa keyin mana shu chiqarish sifoni yordamida suv tashqariga chiqarib yuboriladi. Bundan tashqari baqachanoq asosan suvda yashovchi temizuvchilar hamda qushlar uchun oziqa bo'lib Bakacanak asasen ayrı bir cinsi hesaplıyordu. Yani uğacı hem de erkekler mevcut oladı. Bunların cinsi organları oyalarının suda çöleşken oladı ve bir boş uzun şingirige o şeydi. Uğacı bakacanakla bunlarının asasen onların zavrı olalıdaki boşlukta saklıydı. Bu cöyde tuhumlar himayelengen hem de bir yerde tüleyen kesabık yedergi oladı. Keyingi yili mana shu tuxumlardan yosh baqachanoqlar chiqadi va onasini tark etadi. Ana shu tuxumdan chiqqan yosh baqachanoqlarda maxsus uzun yopishqoq iplar bo'ladi. Mana shu yopishqoq iplari yordamida baliqlarni suzgichlariga yoki bo'lmasam jabralariga yopishib oladi. Va ana shu joyga yopishib baliqlarni suyuqligi bilan oziqlanib parazit holda oziqlanib yashashadi. İki ayca mən şimdi parazit halda yaşayan, azıqlanıb yaşayandan son ular su tübüge düşer. Bər o şehirdə rövajlanışını devam etdir. O şehirdə boya yetər. Baqacanağını boya yetiş üçün 15 ilçə vaxt geri bulan. Bundan taşqarı, iki parlari maluskalar sınıfıge baqacanağdan taşqarı, ustriza hamda midiye kəbi baqacanağ maluskalar ham kirədir. Bunlar asosan oziq-ovqat sifatida ishlatiladi. Bundan tashqari zararlanmagan molyuskalarga esa chuq suvlarda, sho'x suvlarda yashaydigan dresena ham kiradi. Bular asosan suv inshootlariga va suv ostidagi kemalarni yog'ochlariga juda ham katta zarar keltirishadi. Shuning uchun bu molyuska zararlanmagan bo'lib hisoblanadi. Bundan tashqari mana shu ikki palali molyuskalar sinfiga sadaftorlar hamda marmaratdorlar ham kiradi. Ko'rishinglar mumkin. Bu molyuskalarda mana shu matiya terisi ajratib chiqargan mana shu sadaf qavat ajratib chiqargan moddadan marvaridlar hosil bo'ladi va mana shu marvaridlardan biz insonlar qayta ishlab xil taqinchoqlar yasashda foydalanishlari mumkin bo'ladi. Xo'p, keyingi sinf vakillari bular qonoyoqli molyuskalar hisoblanadi. Ularningcha nomi esa gastropoda deb ataladi. Qonoyoqli molyuskalar faqatgina dengizlarda hamda kichik suvlardagi yashabgina qolmay, ularni ayrim vakillari quruqlikda ham yashashga moslashgan bo'ladi. Ularni oziqalari hayvonlar hamda o'simliklar bo'lib hisoblanadi. Ayniqsa qishloq xo'jaligi ekinlarga juda ham katta zarar keltiruvchi turlari ham bo'ladi. O'simliklar bilan oziqlanib, o'simliklarga juda ham katta zarar keltiradi.
Bundan tashqari, bosh qismida bypass yaqinchalari, ko'zlari va og'iz qismi joylashgan bo'ladi. Mana tasvirda ko'rishingiz mumkin. Chig'anog'i o'ng tomonga qarab spiralsimon shaklda turadigan bo'ladi. Ranglari ham har xil, yashil, jigarrang va hokazo ranglarda bo'lishi mumkin bo'ladi. Mana chig'anog'ining ustki qavati yashil jigarrang qismi modlar tashkil topgan bo'ladi. O'rta qavati oq qavat bo'ladi va ichki qismi esa sadar qavatdan tashkil topgan bo'ladi. Chig'anog'da asosiy tanasi joylashgan bo'ladi. Chig'anog'ning og'iz qismidan esa bo'yin qismi hamda bosh qismi chiqib turadi. Bosh qismining ostida og'iz joylashadi. Bundan tashqari bir juft paypas yaqinchalari hamda bir juft ko'zlari joylashgan bo'ladi. Mana bu tasvirda ko'rishingiz mumkin. Gastropoda, ya'ni qorin og'izining bir vakili hisoblanadi. Chig'anog'ining har xil ko'rinishda bo'lishi mumkin. Mana bu yerda mana paypas yaqinchalari ko'zlari joylashgan. Bundan tashqari qorin og'izli manishlarning yetishishiga asosiy sabablardan biri oyog'i qorin qismini butunlay ishg'ol etgan bo'ladi. Shuning uchun ham qorin og'izli manishlar sinfi deb ataladi. Bu manishlar asosan nasha oyoqlarini qisqarishi tufayli o'zaro harakatlanishadi. Bu rasmda manishlarning, ya'ni tok shilliq qurtini ichki tuzilishini rasmga keltirdi. Mana bu joyda til joylashgan bo'ladi. Og'iz qismi, bosh qismi joylashgan bu yerda. Bundan tashqari mana bir juft, ya'ni ikki dona paypas yaqinchalari. Mana bu esa chig'anog'i joylashgan bo'ladi. Chig'anog'ning ostki qismida mana maksiyi joylashgan bo'ladi. Bu yerda esa ovqat hazm qilish bezi joylashadi. Bu qismida esa yurak joylashgan bo'ladi. Ayrish a'zosi hamda anal teshigi joylashgan bo'ladi. Bundan tashqari xaltacha, nafas olish xaltachasi hisoblanadi va o'pka joylashgan bo'ladi. Quruqlikda yashovchi manishlar ko'proq asosan o'pka yordamida nafas olishadi. Bundan tashqari suv shilliqni oladigan bo'lsak ham, suvda yashashga o'tgan bo'lsa ham asosan o'pka yordamida nafas oladi. Mana bu yerda esa oyoqlar oyoq qismini ko'rishingiz mumkin. Qorin qismini butunlay ishg'ol etgan bo'ladi. Shuning uchun ham ular qorin og'izli manishlar deb ataladi. Keyingi sinf vakillari bosh og'izli manishlar sinfi hisoblanadi. Lotincha nomi esa sefalopoda deyiladi. Yuqori tanishgan sinf vakillarida asosan kam harakat yoki ayrimlari harakat qilmasligi ham mumkin bo'ladi. Lekin bu sinf vakillari qolgan sinf vakillaridan farqli ko'rib o'laroq juda ham serharakat hamda yirtqich hisoblanadi. Ular asosan dengizlarda, okeanlarda hayot kechirishadi. Bundan tashqari bosh oyoqli manishkalarning 700 dan ortiq turi ma'lum hisoblanadi. Ularga misol qilib, pasifik vakillari bilan asminoglarni, kalmar hamda karakatitsalarni keltirishimiz mumkin bo'ladi. Bosh oyoqli manishkalarning tanasi gavda hamda boshdan iborat bo'ladi. Bosh oyoqli manishkalar deb atalishiga asosiy sabablardan biri ularning mana bosh qismida oyoqlari, qo'llari deb ham ataladi. Mana shu bosh qismini og'zini atroflarida oyoq yoki qo'llari joylashgan bo'ladi. Shuning uchun ham ular bosh oyoqli manishkalar deb ataladi. Bunday qo'llar yoki bo'lmasa oyoqlar hammasi har xil. Ayrimlarda 8 ta, ayrimlarda esa 10 tagacha bo'lishi mumkin bo'ladi. Ular juda ham yirtqich hisoblanadi. O'rinchasini mana shu qo'llari yordamida olib og'ziga tutib olib boradi. Mana bu yerda ko'rishlar mumkin. Karakatitsa, asminog hamda kalmarlar. Mana shu kalmarlarni boshqa bosh oyoqli manishkalardan farqi ularda yana qo'shimcha bir juft suzgichlari bo'ladi. Va bundan tashqari mana shu kalmarlar umurtqasiz hayvonlar ichida eng yirigi bo'lib hisoblanadi. Bu bosh oyoqli manishkalarda mana asminoglar bilan karakatitsalar suv tubida, kalmarlar esa asosan suv qa'rida suzib hayot kechirishadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Savollar